televizyoshi ochiqcha gapiramiz. Amirxon haqida gapirgan gaplaring esingdami? Lil Xuramovda gapirganlaring esingdami? Hammasini bugun intervyuda gapirib beraman. Bir eshitishsin. Nima fikrda yurganing seni? Deb tomonlarni hullab olamiz, chunki hozir ancha gapiramiz bugungi videomizda. Demak, assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan har doimgidek Mansur bey va siz yo'lbars TV kanalini tomosha qilyapsiz. Aziz obunachilar, bugungi videomizda sizlarga ajoyib bo'lgan, g'aroyib bo'lgan videorolik haqida gaplashamiz. Ya'ni bundan bir necha oy oldin Jasmin Prince O'zbekistonga kelib ketdi, lekin shu paytgacha hech kimni ovozi chiqmadi o'rtalar. Ya'ni Jasmin O'zbekistonga kelsang, u bo'lasan, shaxsan men seni u qilaman yoki men seni buqib tashlayman degan insonlarni na blogerlarni dami chiqmadi o'rtalar. Bugungi videoroligimizda xuddi shu haqida gaplashamiz. Agarda video hozirdan sizga qiziq bo'lsa, like tugmachasini bosib qoldiring hamda kanalimizga obuna bo'ling. Videorolikni boshladik. O'rtoqlar, videoroligimizni boshlanishda sizlarga videoroligimiz homiysi Adin Expert'ni tavsiya qilaman. Adin Expert'ga ro'yxatga o'tish uchun opisaniyadagi silkaga o'tib, bosamiz hamda promo kod Yo'lbars TV o'rtoqlar o'tib, u yerda registratsiya qilganimizdan keyin 1,5 million so'm depozitga ega bo'lasiz o'rtoqlar. Videorolikni ko'ramiz. Demak, o'rtoqlar, bundan bir necha oy oldin Jasmin Trans O'zbekistonga kelgan va Andijonga borib, o'sha o'zi tug'ilgan joylarini aylanib, bemalol kelib Toshkentda 1-2 oy yashagan. Shu vaqt oralig'ida o'rtoqlar shou biznesdagi bir necha san'atkorlar bilan va paradistlar bilan doimiy muloqotda bo'lib turgan o'rtoqlar. Xuddi shu muloqot oralig'ida ularni qanaqadir bir sekretni taraflarini o'zi uchun Jasmin Trans bilib olgan va Jasmin Transga qilingan noto'g'ri muomalalar, xarakterlar, qilingan harakatlar uchun Jasmin Trans hozirda Rossiyaga yetib olgandan keyin ularni barcha haqiqatlarini ochib tashladi o'rtoqlar va hozirgi kunda xuddi shu narsa sababli Jasmin Trans va Rustam Xo'ja Paradis juda ham qattiq janjalda o'rtoqlar. Demak, biz xuddi shu janjallarni sizlarga qo'yib ko'rsatib berganimizdan keyin Jasmin Transni Rustam Xo'ja haqida gapirgan gaplarini qo'yib beramiz o'rtoqlar. Videoni ko'ramiz. G'ibat qilyapmiz, g'ibatlar to'planmi, o'tiribmiz g'ibat qilib. Ana 7 yil bo'pti Jasmin, o'rtoq bo'lib do'st bo'lganimizga. Yaxshi ko'raman, hurmat qilaman, insoniyligi, samimiyligi har taraflama. Kim nima desa ham degani qop ketaversin, lekin insoniyligi anjimuncha odamda yo'q, insoniylik bor. Hurmat qilamiz o'rtoq, xush kelibsiz Toshkentga. Rahmat. Ima hech qachon halol peshina ter bilan topgan pulimni harom narsaga sarflamayman. Bu bir. Ikkinchidan, shu kelgan odamni o'zi Toshkentga kelganida hech kim atrofida ham yo'q edi, duxi ham yo'q edi. Agar duxi bo'lganda, men o'sha yerga borib ayhannos somasa, mana shu yerda o'zida qilardi. Bu qo'rqdi, chunki O'zbekistondan chiqib ketishimga qandaydir ta'siri bo'lib qolmasin degan maqsadda haligi qildi. Mayli. Televizyoshi ochiqcha gapiramiz. Amirxon haqida gapirgan gaplaring esingdami? Lil Xuramovda gapirganlaring esingdami? Hammasini bugun intervyuda gapirib beraman. Bir eshitishsin. Nima fikrda yurganing seni? Show biznes vez bilsin. Sardor Rahimxon haqida, Samandar haqida gapirgan gaplaring esingdami? O'zim lichni svidetel bo'lganman deding esingdami? Meni shu gapirayotgan nima istoriyalarimni asha odamlarga kim haqida gapirayotganlarimni iltimos tashab beringlar, obязательно ko'rsin. Lil Xuramov, Amirxon ochiqcha gapiramiz передачасidagi, kim birikta yaqin yana известный odamlar televideniyada chiqadigan odamlarni Rustam Xo'ja Usmonov o'zi lichna menga aytib berdi. Kimligini aytdiki, men o'zim lichna ko'rganman dedi. Dokazat qilib bersin. Agar shuncha ichida g'alvasi bo'lsa, ko'tarib yurmasa, shu yerda o'zida hal qilish kerak edi. Erkak kishi-ku. Erkak-ku. Normalni mushuk bo'lsa, menga erkaklikdan transga qoldimi menga erkaklikdan dars berish? O'tda o'tirib, unisini miyasini ochib, buni kelganini miyasini ochib, voy siz eskort bo'lib ishlang, siz bunaqa bo'lib ishlang deb unisini olib ketib, buni bu psixologik udar bilan odamlarni yengmoqchi bo'ladigan bitta shallaqida, tushunasizlarmi? Buni gapini gap deb o'tiribmiz. Esingda bo'lsa, namanganlik bolani menga aytding.
bilan gaplashmang, u yulduzli krisasi. U bilan gaplashmang umuman. Yulduzli krisasi u ozodani oldiga jo'natib podstava qilayotganda men to'xtatganman. Men uni qaytarganman. U bilan umuman gaplashmang deding. Akega u bola bilan baribir ham gaplashib, Moskva Toshkentga kelib, aeroportda o'tirsak telefon qilib qoluvding. Trubkani bersam nima deding? Men sizni juda ham maqtadim Jasminga, shunaqa zo'r bolasiz dedim. Deding, to'g'rimi? O'sha bola ham siz video uchun. Qasamxo'r, shunaqa deding-ku, yolg'onchi. Shunaqa ham olti ko't bo'lasam, senchalik darajada bo'la olmaymiz. Galasa bo'yimni qo'yaver. Bobur do'zi biladi, tushunadi hamma yo'qdi, prekrasno. Jonimdan to'ydirganini administratori biladi. Artistlarni qo'shdi. U artistlarni birinchidan men gapirmaganman. Kelib-kelib men Dilpizapamni gapiramanmi? Dilpizapam men gapiraman. Dilpizapam uyda non yegan bo'lsam, tuz yegan bo'lsam, o'sha uyda katta bo'lgan bo'lsam, Dilpizapam meni bolaligidan biladi. Evotda haligi boshqa artistlarni qo'shib, birinchidan Amirxonni ham men gapirmaganman. Amirxonni ham uni yonida yurgan Kutniso gapirgan. Chunki uni akasi Bobur bilan birgalikda parodiya qilib yurgan bir paytlar. Ikkigin sangami qoldi san'atni transvestit show deysanmi nima deysan san'at bilan haligi parodiya degan janr bor. Bitta gapni eslab qol. Rustam Xo'ja travesti diva. Menga birov gapirayotgan, o'rgatayotgani yo'q. Opravdovatsiya qilma. Men o'z ko'zim bilan ko'rgan narsani o'zim boshimdan kechirganimni mana shunday qilib kishimni kishimga qo'yib chidaganlarimni eslab intervyu beryapman. Menga birov ukazat qilib, mana qading, ana qading degani yo'q. O'z boshimdan o'tganimni intervyu qilib xalqqa ko'rsatmoqchiman. Qanchalik darajada sen meni razdrajat qilganingni Toshkentda ko'rsatmoqchiman. Meni mashinamni oldiga o'tirib olib, begona odamni farzandini haromi! Nimaga u yoqqa burlasan, iflos! Dalbayob deb so'kkanlaring meni shunaqa darajada razdrajat qilganki, nima haqqing bor sen begona birovni bolasini haromi dalbayob deyishga? Sen kimsan? Sen kimsan? Pegik bilad. Etfu sandiq odamlarga, sanlarga yaxshilik qilib, men boshim baloga qoldi. Ming la'nat bo'lsin seni uchratgan kunimga ham, seni kutib olgan kunimga ham. Ming la'nat bo'lsin o'sha kunga. Bildingmi, sandiqqa maxluq 100 ta odam etdi. Ey, aralashma bu odamga, oyog'ingdan tortib ketadi. Bu isqirt uchiga chiqqan deganda, yo'q, qo'yinglar, insoniylik qilaylik, to'xta, to'xta, bu qop ketmasin. Ey, bilgan odam bo'q odam kutib olmaydimi? Bilgan bo'qlaring yemaysanlarmi, men bitta yotib olib. Ikkita bolani miyasini ochib eskortlikka olib ketaman deding. Sizdan zo'r trans chiqadi deb turib, menga takliflar berding. Men bormadim, qilmayman. Men hech qachon san'atdan topgan obro'yimni sandiqqa isqirtlarni ishiga aralashtirmayman. Bu birinchidan. Ikkinchidan, haligi ikkita bolani miyasini ochib $2000 bilan miyasini aynitib Rossiyaga borib, eskort bo'lib ishlasang, bir oyda zo'r bo'lib ketasan. Sadaf mana orqamdan boy bo'lib ketdi. Sadafni ham yomonlading o'tirib. Senga kim yaxshi o'zi, etchi? San'atkorlarni men yomonladimmi, sen yomonladingmi? Birinchidan, men Nilufar opani nomerini, u Nilufar opa boshqa nomerda edi. Men o'tgan Ozod Nursaidov deb u nomerni saqlanib chiqib qo'yganman. O'shaning uchun men kim qilayotganini ham bilganim yo'q. O'shaning uchun sen botga chiqib valak-salak qilishdan oldinchi gapirgan gaping uchun javob bergan o'zingni. Uji butun O'zbekiston shuncha odam bilan gaplashgan bo'lsam, hamma seni pul so'raydi deydi. Ikkita yaxshi gapirib qo'ysa, Rustam, men siz muxlisimni yaxshimisiz? Haligi ham $250 berib tura olmaysanmi mashinamni arendasini? Voy, mashina menga pravin yo'q-ku. Pravin, aytad, alkashligingdan pravin olib qo'yishgan-ku, rishat qilib yuborgan. Nima qilasan, u mashinani sotib ol. Seni nima haqqing bor meni toshib yurishga odam bu yoqqa? Oliy majlisdan tanish orttiramiz. Ertaga borib salonni reklama qilib berasiz. Pashol nahoy, blyad, gandon. Azamat, stilist, vizajist, nima deganing esingdami? Azamat to'g'ringda o'tirganda. Azamat. Xosil opani hurmati Jasminni men seni oldinga obordim. Sen bilan yuribdi Jasmin. Men obordim. Ey dalbayob, sen kimsan? Men senga buyunmanmi? Bilay, oldinda tirikjonman men, senga buyunmanmi dalbayob? Seni gaping bilan yuradigan odammanmi? Sen kimsan ki menga ukazat qilsan, qayerga borishni, qayerga bormaslikni? Gandon, bilay. Odam shunaqa darajada olti kut senchalik bo'la olmaydi lekin. Preview.
Mana o'rtoqlar, xuddi shu videoda Jasmine Trans bilan Rustam Xo'ja Paradisni janjalini ko'rdinglar va xuddi shu janjallardan keyin Jasmine Trans Iskandar Makedonskiyga bergan intervyusida Rustam Xo'jani anchagina o'zi uchun, ya'ni Jasmine Trans o'zi uchun bilib olgan, ya'ni haqiqat deb bilgan narsalarni hammasini intervyuda aytib berdi o'rtoqlar va xuddi ushbu videorolikni xossalarga qo'yib beraman. Albatta Iskandar Makedonskiy xafa bo'lmaydi deb o'ylaymiz. Demak, kadrlardan foydalanganimiz uchun videoni ko'ramiz. Qoldim begona yurtda, o'zim yakka qoldim Rustam bilan birga. Rustamga polniy davriya qilib, ko'ynimni bunday ochib, tovoqdek bunday ochib, ochib beribman ko'tim bilan ko'ynimni birga qo'shilib. Yonida yolong'och yurib, polotensada yurib, men u odamni unaqaligini bilmagandim. Videoga olishi, shantaj qilishi, unaqa narsalar xayolimga kelmagan holda, yarim yolong'och tam etot o'tiribman, menga dugonam aytib qoldi: "Ey, Jasmin, sen dedi yayilib yotibsan dedi, u prime efirda seni ko'rsatib yotibdi. Qorning ochib yotibdi, uyating ochib yotibdi, ko'rinib yotibsan dedi. Prime efir qilib, bunday qilib deb ko'rsatib o'tar ekan meni." O'shandan uje razgovor boshlandi. Birinchi kuni kelganman, bitta butilka aroqni olib kirib, lopp etib o'ziga kechib qo'ydi. Istoriyalardan uje boshim og'riyali, bilasizmi, nudni odamlar bo'ladi-yu, skazichnik. Hali o'zini o'ziga unaqa yasab olgan, skazka yasab olganda ashli chekirib olgan. Toshshog'iga qaratib bir tepsiz qarzlar chachilib ketadi xolos. Hamma yoqdan qarzi bor deng. Aroqni ichib bo'lib, mazgimiz shunaqa sikiyapti, biz 7 yillik qadrdon bitta o'pay. Meni eng yomon ko'rganim o'pishib qayillashish, o'pibishib quchoqlashish. Tam quchoqlashib xayrlashish, anaqa narsalar jinimdan batar yomon ko'raman. Ayollar bilanchi? Ayollar bilan ham, erkaklar bilan ham. Menda privichka bor. Men dugonalarim taniydiganlar hammasi biladi. Hech qachon quchoqlashib so'rashmayman hech kim bilan. 10 yil yo'q bo'lib ketsa ham, "Salom, как дела?" O'pouradi quchoqlab. O'pouradi 100 gram ichib olib, 200 gramni kayfini qilib, o'pouradi. Kutib, qachon ketarkin men uxlarmikin, men yo'ldan charchab kelganman. To'rda ketdi ettalab. To'rda ketdi ettalab uyimdan. Shu bilan boshlandi istoriya. Ertasi kuni kelib dollar beryotdim maydalagani. Dollarni olib, shopirimiz chiqib ketdi maydalab kelgani. Men mashina olayotdim arendaga Captiva. Birinchisini olayotdi, ketdi mashinaga. Rustam pulimni ko'rib qoldi. Haliga 250 dollar qarz berib turmaysizmi? Arendam to'lab qo'yishim kerak. Hozir menga istoriyada yozyapti hammadan arendaga pul olganda. Rustam dedim, istoriya qo'ymaylik, qo'ying dedim. Sharmanda bo'lib ketasiz, gapirib tashlashadi desam. Qo'ying, dushmanlarimiz ko'rsin, qo'ying deb meni majburlab, men shunaqa odammanda, istoriyamga chiqmaydigan odamni hammadan so'rab yuraman. Istoriya qo'ysam maylimi? Qo'ysam maylimi? Tushib qolasiz, ehtiyot bo'ling, iltimos, tushib qolmang deb hammani asrab avaylab yuraman istoriyalarimda. Qo'ying desam, qo'ying, qo'ying, qo'ying dedi, bo'pti mayli deb qo'ydim. Shu bilan boshlandi. Aytayapman, qayerdasizlar, qayerdasizlar, qayerdasizlar deb charchab ketdi, 7 da ketib keldi. O'tiribdi naproti, bu yerda o'tirib. Unda boshim bor-ku, siz vaditingiz nima kerak unga? Kip Captiva da yurgisi kelyapti. Keyin ikki tomonda o'tiribdi. Ikki tomonda o'tirishibdi-da, men yotibman. Tak, Oliy majlisdan zakaz chiqdi. Oliy majlisdan tanish qilib olganimiz yaxshi-da. Oliy majlisda ertaga saloniga borib reklama qilasiz. Tak, keyin anu meni yordamchimni ozodni onasini saloniga borib reklama qilasiz. Deyapti. Men как будто uni собственность. Это фигня, aytgan joylariga borib keldim bir ikkita joylariga. Bo'pti mayli, men bilan yuribdi, hurmat qilib unaqa bunaqa. Kimga aytdim? Nima deyapsiz dedim, men uxlayman dedim, hech qayerga bormayman, charchadim, всё dedim. Bormayman deb turib oldim. Azamat to'g'risiga o'tirib Azamatga qarab mana qilyapti. Hey Azamat, xosilani hurmatda men seni Jasmin bilan yurgizdiryapman deydi. Men kimman Iskandar aka? Men uni qulimanmi? Ah, yet bilay. Men uni oldiga borganmanmi? Yo men obyazimmanmi? Yo menga reklamaga pul berib qo'yyaptimi? Sen deydi, bilasanmi Jasminni kimlar chaqiryapti? Ano stilist Azamat. Azamat bor-ku, shahzodaga o'xshab ketadigan, qiz bolaga o'xshab ketadigan bola. Ashlar chaqiryapti Jasminni, lekin men yo'q deyapman. Men o'rnimga ham o'dirishot qilib, plan qilib, tayyorlab, zakazlar olib yuribdi. Orqamdan ish qilib. Nimaga gaplashgan, u pulga gaplashganmi? Uni to'lka Xudoim biladi. Kundan kunga endi razdirjat qilib boryapti. Endi ko'chish paytimiz. Ha, undan oldin Dilfuzopani dachasiga
Bitta yosh bolani onasiga telefon qilyapti u. Maktabda o'qigan bolani. Alo, opa, xizmatga ketyapsiz. O'g'lingizni chiqarib yuboring. Dachaga olib ketyapman billa, ertaga olib kelib qo'yaman. Maktabiga o'zim telefon qilib qo'yaman, deyapti. Maktabdagi direktori bilan gaplashmoqchi. Kimki nisavshinni bola nima xizmat qiladi u? Yana 2 kunga billa. Ketdi. Men svidetel kelmasman lekin. Men ona qadar narsa ko'rmagan narsam hech qachon gapirmayman. Orqa barotdan eshitganim, shu 2 da yo'qolib qolishi 1,5 soatga, keyin paydo bo'lishib, hol mo'qli qaytib kelishib, to'qlabishibdi. Endi eshitganim. Men qo'rqishni boshladim. Я не хочу, я сама нитки живу. Иголканы сты юрпа узмам, да? Горды чеккасты юрпа кишкетчимге. Инди, шунча қилинган муомилани бузмаслик, қой репутация бузмаслик. Да, бироқтаси бостириб келиб қолса, университет несовершеннолетний уйымда отырыпты, и икта гомосексуалист отырыпты, и сама трансвестит. Что будет, представляешь? Пиздец будет. Мана ўртоқлар кўриб турганингизлардек, Jasmine Trans берган интервьюсида Rustam Xoja haqidagi barcha haqiqatlarni oshkor qildi. Men bu narsaga azgina bo'lsa ham ishonyapman. Nimaga? Chunki xabaringlar bo'lsa, Jasmine Trans hamma narsani, ya'ni o'sha trans bo'lsa ham, bu tarafini olishda emas, o'sha trans bo'lsa ham hamma narsani, ya'ni haqiqatni shunday gapirib tashlashdi. Kim haqida bo'lishdi? Misol, Munisa Rizayeva bilan janjallashdi. Manzura bilan janjallashdi, undan tashqari yana bir nechtasi bilan janjallashdi va ular haqida bilgan barcha haqiqatlarni ochiq-oydin oshkor qilib tashladi va Rustam Xoja haqida ham bu narsalarni balkim to'g'ri gapirayotgandir deb o'ylayman. Gilata 90% o'rtalar. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Albatta kommentariyaga o'zingizlarni fikrlaringizni yozib qoldiringlar aziz obunachilar. Agarda video yoqqan bo'lsa like tugunchasini bosib qoldiring hamda kanalga obuna bo'ling. Sizlar bilan biz keyingi videomizda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.